Neni o'zi menday bolaga bermaydi? Bersa menday bolaga berishadi, kim meni ziyatga beradimi? Adamgilar yo'q deyaptilar de, bitta qilsam viloyatga bermayman deyaptilar. Uf, sen u yog'ini o'ylama. Onam keladi, uydagilarni chiroyli qilib rozi qiladi. Menga qo'yib ber, o'zim yuz qilaman. Toysin aka, Ha. mabodo to'yimiz bo'lsa, tish qo'ydirasizmi? Uf, yana mana shuni nima? Asabiylashmang. Choy iching. Ana, qudalaring nima dedi? Kelin bo'lmish Jasurbekka tegmasmish. Savil. O'g'lim, sas ko'rpangizdan turib trenirovkangizni qiling. Ana, uxlab qolmaslikni repetitsiya qiling. Taysinga tegmasa satto'ringa tegar ekanmi? Qo'ylaringiz yetmaydi. Ancha-muncha qo'y so'raydi ular. Qudalaring to'yda so'rayotgan qo'yni desertga yeyman, nima deyapsan? Voy, aynanay, menga qarang dadasi. Shu bugun borib qudalarni rozi qilib kelaman. Ne bu? Bugun amon. Razdivashlang, razdivashlang. Qiz bola yor, qiz bola yor. Ha. Begona bedanaga qarab yeturmasdi, manga qarab yeting. Hop, hop oyisi. Qo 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 qizim. Mamatga qoqoqqa. O'zinglar qoqa qolinglar. Ona qizim, sovchilik kelayotgan ekan. Qizimga kelyapti sovchi. Mani qizim mahalladan uzoqqa chiqmaydi lekin. Voy, nima unaqa deysiz adasi? Necha yildan beri olib o'tiribsiz, shu darvozadan kirgani hammasini haydayapsiz. Lekin Manchi bu yaxshi qiz. sovchilargacha o'zim ko'ndiraman, o'zim rozi qilaman. To'shni shunga tegadi adasi. A, qizim, Men rozi bo'lib bo'lganman. Ya suka bo'y, quda, sovchilikka keldik. Kuyov bolam poyqadam yoqsin deb poyqadam ham oldik. Taysin akamgilar shular bo'ladi, oyijon. Ko'zingga o'tdi shukur. Rozi emasman lekin. Xullas kalom quda, agar qizingizni bizga beradigan bo'lsangiz, qizingiz ertalab ham, obedda ham, kech payt ham go'sht yeydi. Xohlasa mol go'shti, xohlasa qo'y go'shti, xohlasa tovuq go'shti, xohlasa mana qo'zi qorinigacha. Qarang. Otdi. Go'shti demoqchi. Ha, uni o'rniga mana molni tilidan zo'r tushunka bor. O'sha molli tili yoqadi. Ay tilingizga shakar kelin. Kelin o'sha namyoq qilyapti. Tashqarida Tayson bosganda. Xullas akajon kelishdik. Kelinlik to'ydan keyin shu yerda yashaydi. Faqat to'yda qishloqda 147 ga kirgan bum bor. Shoda qilmasak bo'lmaydi. Qatta bo'ladi? Buvimnikida qilamiz. Rozi bo'la qoling adasi. Bo'ldi endi, ha. Ha, ha bo'pti, mayli roziman. Sizga otni yig'argan. Choydan quying. Pulli bo'lsin kuyov bola pulli bo'lsin, pulli bo'lsin kuyov bola pulli bo'lsin, pulli bo'lsin kuyov bola pulli bo'lsin, pulli bo'lsin. Nima qilyapsan? Voy, o'ynayapman, qarang ularingizni. Ha! Go! Voy, o'lmasam. Menga bitta qo'y so'yib olib kirib beringlar, yeb olay. Buvijon o'lmanlarmi? E, buvijon qayerdan o'ladi? Poyqadamning go'shtini yegan odam o'lmaydi. O'lsa ham seni mendan keyin o'ladi. Voy bila. Toshkentda dasturxon qoqa qolganim yaxshi edi.